O. Yaxshimisiz, qarang. Yaxshimisiz? Men she'r yozib turaman-da. Hozirgina bitta she'r yozgandim-da. Eshitib ko'ring, baho beringchi qanaqa chiqqaniga. Xo'p, mayli. Eshiting, qarang. Ko'chalar, o, begona ko'chalar istalbaliklik qildi. Mushuk dedi, miyov miyov. Qildim, qaydasan? Qale, zo'rmi? Yo, bo'lmapti. Bo'lmapti? Yo. Nimaga bo'lmaydi, bo'ladi. Yoqmadimi sizga? Yo, menga yoqmadi. Qarang, bo'lmasa sizga qo'shiq aytib beraman. Balki qo'shiq ma'qul kelib qolar. Eshitib ko'rasizmi? Zo'r qo'shiq bu. Labdan pardozidan netayman. Xumor ko'zligim. Ko'zlari yuzlaridan netayman. Shirin so'zligim. Yonaman. Parvonaman. Sanida Allaraman cana yanaman parvanaman sanede Allaraman. Ale, yoktu mu? Koşuk makul mu? Meye gireyim, isminiz ne mi? En, tuzun homma, sağ ol. Başım şu evde aftayım çalıyor, sağ ol. Hey, güzel.